Assalomu alaykum. Kun nuqtuzning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. 2017-yilning 7-aprelda mashhur kinoaktyor Jeki Chan 63 yoshga to'ldi. Uning ijod yo'li 1970-yillarda boshlangan. O'shandan beri u filmlarda murakkab tryuklarni o'zi bajarib keladi. Shunday bo'lsa-da u hayotdan zavq olib yashaydigan g'ayratli aktyorligicha qolgan. Bugun yuzlab odamlar xitoylik aktyorga baxtli bolalik uchun minnatdorchilik bildirishadi. Hayotning ilk yillari va aktyorlik faoliyati. Ikkinchi jahon urushi tugagandan so'ng 1945-yilning sentyabrida xitoylik Charles Chin mudofa vazirligi tomonidan ayg'oqchi sifatida yollangan. Erkak bunga parallel ravishda afyun, opium tarqatish bilan shug'ullanuvchi mahalliy mafiya bilan hamkorlik qilgan. Reydlardan birida u qora bozorda giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullanuvchi bo'lg'usi turmush o'rtog'i Lili bilan tanishib qoladi. 1949-yilda hukumat tepasiga kommunistlar kelganda juftlik Gonkongga qochib ketadi. Charles ona vatanda boshqa ayolni 4 nafar farzandi bilan qoldirib ketgan edi. 1954-yilning 7-aprelda juftlik o'g'illi bo'ladi va unga Kon San deya ism beradi. Yillar o'tib do'stlar uni Jeki Chan deb chaqira boshlashadi. Ota-onasining farzandini boqish uchun puli bo'lmagani bois uni britaniyalik shifokorga sotmoqchi bo'lishadi, biroq oxir-oqibat bu fikrlardan qaytishadi. Bir necha yil o'tgach, oila ish qidirib Avstraliyaga yo'l oladi, biroq bir yildan so'ng ota-onasi Channi ortga Gonkongga qaytaradi. U yerda Chan 8 yil Xitoy opera institutiga kiradi. Institutda undan qancha 3, 5 yoki 9 yil o'qimoqchi ekani haqida so'rashganda matematikadan xabari yo'q aktyor 10 yil deya javob bergan. Keyingi yillar u qo'shiq kuylash, jang san'ati, drama va akrobatikani o'rgangan. Ustozlar yaxshi tayyorgarlik ko'rmagan bolalarni urishar edi, shu bois Chan o'z ko'nikmalarini mukammallashtirishiga to'g'ri kelgan. U institut tufayli bolaligidan Xitoy musicallarida suratga tushgan va Xitoy kino san'atini o'rgangan. Biroq institutda faqat grammatika, xorijiy tillar va matematikani o'rgatishardi, bu esa aktyorning umumiy bilimsizligiga olib keldi. 17 yoshga borib Chan taekvondo va kung-funi bir guruh raqiblari xotirjam yenga olish darajasida egallagan edi. Chan 18 yoshda institutni tugallab, ikki joyga ishga kiradi. Sirkda akrobat va kinoda kaskadyor. 1972-yilda u g'azab mushti syomkalarida qatnashadi va o'z kumiri jang san'ati ustasi va aktyor Bruce Lee bilan tanishadi. Channing dov yurakligi mashhur aktyorning unga qiziqishiga sabab bo'ladi va Bruce Lee uni kaskadyorlikka taklif qiladi. Shu tariqa Chan 1973-yilda ishlangan Ajdarxoning chiqish filmida suratga tushgan. Kartinaning suratga olinishi davomida shunday sahna bor. Li Channing qahramonini kaltaklaydi va boshiga yog'och bilan uradi. Zarba u qadar kuchli bo'lmagan, lekin kaskadyor o'zini xuddi boshi og'rib qolgandek tutadi. Sahna ko'rinishi suratga olinib bo'lgandan keyin Bruce Li kaltaklangan aktyorning yoniga kelib uzr so'rab uni quchoqlaydi. Channing 2013-yilda iqror bo'lishchi buning hayotidagi eng unutilmas lahzalar biri bo'lgan. 1973-yilning iyulidagi voqea Jeki Channing hayotini umrbod o'zgartirib yuboradi. 32 yoshli Bruce Lee hayotdan ko'z yumadi. Lee'ning o'limi tufayli kinosanoat o'zining yetakchi kung-fu aktyorini yo'qotadi. Vashingtondagi dafn marosimiga minglab odamlar tashrif buyuradi. Chan ham chuqur qayg'uga botadi, biroq tez orada uni jang san'ati janrida Bruce Lee'ning o'rnini bosishga taklif qilishadi. Yosh aktyorga Bruce Lee'ning nusxasi bo'lish uning filmlar seriyasini davom ettirishni taklif qilishadi. Rejissyorlar yosh Chanda shunday salohiyatni ko'rishadi, biroq aktyorning o'zi marhum kumiri uslubini takrorlashni istamasdi. Buni unga nisbatan hurmatsizlik deb hisoblardi, shu bois Chan o'z uslubini shakllantirishga kirishdi. Aktyorga Amerika kinosanoatidagi komediya yulduzlari, shu jumladan Buster Keaton va Charlie Chaplin yoqar edi. U tryuklar qilishni bilardi va ajoyib jang qilardi. Chan ushbu barcha omillarni uyg'unlashtirib, kung-fu filmlari uslubini shakllantirdi. 1978-yilda Chan formulasining muvaffaqiyati sifatida Sarxush jang ustasi filmi namoyish qilindi. Yosh aktyor raqiblarga ayovsiz zarbalar berish barobarida qishloqdagi shirakayf bezoridek ko'rinib, o'zini a'lo darajada namoyon etgan. Shundan keyin 1980-yillar boshida Chan Amerika jangari filmlaridagi o'yinlar haqida muzokaralar olib borgan, biroq aktyorning komedik uslubi hech kimga ma'qul kelmagan. Natijada Chan bir necha kam mablag'li filmlar suratga tushgan.
o'qishgach Gonkongga qaytgan va u yerda A-loyihasi, politsiya hikoyasi va yaratganning qurollari kartinalarini suratga olgan. Aynan shu filmlar Channi mashhur qilgan va uning rahmdil hamda jasur qahramon pozitsiyasini mustahkamlagan. U tryuklarni himoyasiz bajargan va faqat oyoq-qo'li singan hamda boshidan jarohat olgan vaqtlardagina dublyorlardan foydalangan. Umuman olganda aktyor kamdan-kam hollarda dublyorlarga murojaat qilardi. Chan sahnalarini suratga olishda qo'rquv va og'riqlarni yengib o'tgan kaskadyorlardan ham xuddi shunday fidoyilikni talab qilgan. Politsiya hikoyasidan keyin ko'pchilik aktyor bilan ishlashdan bosh tortgan. Uni haddan ziyod murakkab va xavfli tryuklarni talab qiluvchi aqldan ozgan kishi deb hisoblashardi. U bilan 1973-yilda asos solingan Jeki Chan kaskadyorlar assotsiatsiyasining eng sodiq a'zolarigina qolar edi. Yillar o'tgach kaskadyorlar Channing beminnat yordami haqida so'zlab berishgan. U kaskadyorlardan biri kvartirasining pulini to'lashga qiynalganda o'z pullarining yarmini bergan bo'lsa, boshqasiga mashina sovg'a qilgan. 1990-yillarda ham Channing karyerasi muvaffaqiyatli davom etdi. Kung fu jangarlari janrida aktyorning raqiblari bo'lmagan shu bois unga bo'lgan talab Xitoyda ham, AQShda ham birdek baland edi. 1995-yilda MTV telekanali aktyorga hayotiy yutuqlari uchun mukofotini topshiradi. 1996-yilda Chan Bronxdagi mushtlashuv filmida bosh rolni ijro etdi. 7,5 million dollarlik byudjetli kartina AQShda bir kunda 10 million dollar to'plashga muvaffaq bo'ldi. Film Channing muvaffaqiyati va uslubini mustahkamladi va qachonlardir hech kim tanimagan va savodsiz kaskadyorni dunyoga tanitdi. Hayotiy tamoyillar va rejissyorlik imzosi Chan o'zidagi barcha ko'nikmalarni mukammallashtirishga bo'lgan harakati tufayli Hapkido jang san'atida yuqori belbog' sohibi bo'lgan. Shuningdek u professional kungfuchidir. Bundan tashqari u Xitoy, ingliz, koreys va yapon tillarida so'zlashadi. Channing rejissyorlik imzosi o'ziga xosdir, u turli mamlakatlarning ikki janr bazasida shakllangan. Amerika ovozsiz komediyasi va Gonkong kungfu jangarisi. Chan Chaplin kabi komediyani hazillar yordamida emas, qahramon bilan sodir bo'luvchi kulgili vaziyatlar orqali yaratadi. Jangari qismini yaratishda esa Xitoy kinosan'atining ko'p yillik tajribasini qo'llaydi. Amerikacha jangari janridan farqli o'laroq Chan ekranda ko'rsatilayotganlarning barchasini o'zida his qilardi. Uni yuziga urishadi, katta balandlikdan irg'itishadi, to'k urdirishadi. Aktyor doim raqiblaridan zaifroq ko'rinadi. Ularda qurol bo'ladi yoki raqib tomon 30 kishi birlashib harakat qiladi. Ba'zan esa aktyorning raqibi o'zidan 2 barobar katta yoki kuchli bo'ladi. Uning qahramonlari yaxshi mushtlashgani uchun emas, ilojsiz vaziyatlardan chiqish yo'lini topishi bilan g'olib bo'lishadi. Channing yana bir o'ziga xos usuli u qo'l ostidagi har qanday narsadan qurol sifatida foydalanadi. Muzlatgich eshiklari, sushi tayoqchalari, klaviatura, sochiq, Lego kubiklari yoki narvon. Chan maishiy predmetlarni ustalik bilan qurolga aylantirib, o'zining topqirligi bilan tomoshabinlarni ajablantiradi. Yana bir o'ziga xos jihati perfeksionizm. Chan mushtlashuvlar xoreografiyasi, kameraning holati va kartina ritmini o'z nazoratiga olib, hatto kichik sahnalar syomkasi uchun ham soatlab vaqt ketkazadi. U dinamik va tezkor sahnalarni yaxshi ko'radi, lekin aksariyat rejissyorlardan farqli o'laroq, ular uchun vaqt, pul va asab ketkizishga tayyor. Charli Chaplin mukammal rakursga erishish uchun sahnalarni 300 martalab qayta suratga olgan. 7 va g'oyib bo'lgan trillerlari muallifi David Fincher har bir sahnani o'rtacha 50 martadan tasvirga oladi. Biroq hali hech kim Channing rekordidan o'zib keta olmagan. U Ajdarholar Lordidagi sahnalardan birini 2000 martadan ziyod qayta tasvirga olgan. Channing fikricha, Amerika kinosan'atiga aynan shunday qat'iylik yetishmaydi. Rejissyorlar ko'pincha syomkalar uchun pul tejashadi va shu tariqa kartina sifatiga putur yetkazishadi. Albatta, Channing amerikalik aktyorlardan yaqqol ustunlik tomoni borki, buni hech kim inkor eta olmaydi. U tryuklarni hech qanday himoyalarsiz mustaqil bajaradi. Uning karyerasi gullagan davrdan boshlab AQShning sug'urta kompaniyalari aktyor va uning kaskadyorlarini qora ro'yxatga kiritishgan. Syomkalar vaqtida albatta kimnidir tez yordam mashinasi olib ketardi. Aktyorning o'zi ham juda ko'p marotaba jiddiy jarohatlar olgan va bu uning salomatligiga katta xavf solgan paytlar ham bo'lgan. Biroq u o'z tamoyillariga sodiq qolgan. Aktyorning so'zlariga ko'ra, har bir yangi tryuk uni birdek cho'chitadi, lekin eng qo'rqinchlisi 1998-yilda "Men kimman" kartinasi syomkalarida ro'y beradi. Chan Niderlandiyadagi Rotterdam shahrida joylashgan muzokaralar va tadbirlar markazi binosining yon tomonida hech qanday himoyasiz harakatlanishi kerak bo'lgan. Aktyor bu sahnaga 2 hafta davomida tayyorgarlik ko'rgan. Jeki Chan aktyorlik faoliyati davomida
3 marta burnini sindirgan, shuningdek barmoqlari, qovurg'asi, oyoqlari singan holatlar bo'lgan. Bundan tashqari yelkalari chiqib ketgan, qosh va bosh sohasiga jiddiy ziyon yetgan, tishlarini yo'qotgan va hokazo. E'tibor bergan bo'lsangiz, Chan filmlardagi beo'xshov sahnalarini o'zi kartinalari titrlarda ko'rsatadi. Amerikada ishlangan so'nggi filmlari bundan mustasno, chunki AQSh filmlarida real zo'ravonlik sahnalarini, masalan, aktyor tasodifan o'zini yoqib yuborishi yoki uni chinakamiga kaltaklashayotgani namoyish qilish taqiqlanadi. Xitoyda esa bunga ruxsat bor. Chan kino sanoatida ko'plab yo'nalishlarda ishlab o'rgangan. 2012-yilda u film titrlarda eng ko'p nomi ko'rsatilgan inson sifatida Ginnesning rekordlar kitobidan joy oldi. U yaratganning qurollari Burj missiyasi kartinasida 15 kasb egasi, ssenariy novis, rejissyor, aktyor, prodyuser, bastakor, liboslar dizayneri va boshqalarning vazifasini bajargan. Shuningdek, u mingga yaqin xavfli tryuklarni bajargan aktyor sifatida ham rekordlar kitobiga kiritilgan. Aktyorning sarguzashtlari motivlari bo'yicha Jeki Channing sarguzashtlari nomli multfilm suratga olingan. Har bir epizod oxirida aktyor bolakaylar tomonidan unga yo'llangan savollarga javob bergan. Jeki Chan salbiy rollarni o'ynashdan bosh tortadi. Aktyor o'zining yosh muxlislariga bir necha marotaba murojaat qilib, ularni kung-fu jangarisi bo'lishni orzu qilish emas, maktabda yaxshi o'qish va kompyuter bilimlarini egallashga chaqirgan. Shaxsiy hayot va kelgusi rejalari. Chan o'zining eng katta kamchiligi bilim yetishmasligida deb hisoblaydi. U qo'ldan boy bergan bilimlarni egallashni orzu qiladi, lekin bunga vaqt topa olmaydi. Jeki Chan muntazam ravishda xayriya parvarlik bilan shug'ullanadi. U Xitoyning kambag'al hududlarida maktablar qurilishini moliyalashtiradi. 2011-yilda Chan Fukusimadagi Yaponiya portlash asoratlari bilan kurashish uchun pul to'plash maqsadida xayriya konsertini tashkillashtirgan. Mazkur aksiya 3 milliondan ziyod kishini qamrab olgan. Shu yilning o'zida u Yevropada ham xayriya tashkilotiga asos soldi. Maqsad nochor mintaqalarda maktablar va qariyalar uylarini qurish. 2017-yilning yanvarida Chan suv toshqinidan jabr ko'rgan Tailand aholisiga yordam tariqasida 65 ming dollar sarfladi. Jeki Chan Xitoy kommunistik hukumatini qo'llab-quvvatlaydi va AQShni dunyodagi eng korrupsion mamlakat deb hisoblaydi. 2013-yilda Chan qachonlardir AQShga ko'chib o'tganining sababini ochadi. Ma'lum bo'lishicha, o'sha paytlar aktyorning pulini o'maruvchi Gonkong mafiyasi unga tahdid qilgan. Yillar o'tgach, u ona shahriga qaytgan va mahalliy restoranda qo'lida pichoq ushlagan 20 kishi uning tepasiga kelgan. Bunga javoban Chan cho'ntagidan qurol va granat chiqarib, ularning haddan tashqari chuqurlashib ketishganini aytgan. Bu ziddiyatlarning nima bilan tugagani esa sirligicha qolgan. 2017-yilning sentyabr oyida Chan bosh rolni ijro etgan xorijlik filmi ekranlarga chiqadi. Kartina Vyetnam urushi faxriysi haqida bo'lib, qahramon shafqatsiz qotilliklar va terrorchilar hujumi natijasida oilasini yo'qotgan bo'ladi. Syujetga ko'ra, bosh qahramon jinoyatchilardan qasd olishga yo'l oladi. Filmlar Jeki Channing yagona ovunchog'i emas. 1980-yillardan boshlab u 20 dan ortiq musiqiy albom chiqargan va Disneyning Mulan multfilmidagi asosiy qo'shiqqa mualliflik qilgan. Channing so'nggi musiqiy loyihasi 2016-yildagi Izmeiz filmi soundtrack'i bo'ldi. 1981-yilda Jeki Chan tayvanlik aktrisa Joan Lin'ga uylangan. Bir yildan so'ng juftlik o'g'illi bo'lgan va Lin muvaffaqiyatli karyerasini yakunlab, uy bekasiga aylanadi. Ularning farzandi Jesse Chan professional musiqachi va aktyor, biroq otasidan farqli o'laroq bolalarga o'rnak bo'la olmaydi. 2015-yilning yanvarida Jesse'ning yonidan giyohvand moddalar topilgani uchun uni 6 oylik qamoq jazosiga hukm qilishgan. 2009-yilda Xitoy politsiyasi tomonidan giyohvand moddalarni nazorat qilish bo'yicha elchi etib tayinlangan Jeki Channing o'zi esa o'g'lining xatti-harakatlari uchun uyatda qolganini aytgan. Undan tashqari Channing 17 yoshli qizi Etta Cholin ham bor. U 2015-yilda otasidan voz kechgan, zero otasi undan yilda bir necha martagina xabar olgan va uning hayotiga qiziqish bildirmagan. Aktyor qizni rasman tan olmagan. U o'zining 350 million dollarlik boyligini o'g'liga ham qoldirish niyati yo'qligini ma'lum qilgan. Chan agar o'g'li mehnat qilib pul topa olsa, unga otasining boyligi kerak bo'lmasligiga ishonch bildiradi. Manbaga ko'ra, aktyorning o'limidan keyin barcha pullar xayriyaga sarflanadi. 2016-yilning noyabrida kino biznesidagi karyerasiga 40 yildan oshganda, Jeki Changa kino sanoatidagi xizmatlari uchun Oscar mukofoti topshirildi. Mukofotni qo'lga kiritgan aktyor minnatdorchilik bildirgan holda, bu nafaqat uning, balki butun
11 kaskadyorlar jamoasining xizmati ekanini e'tirof etdi. Aktyor karyerasi davomida Gonkong chegaralaridan tortib g'arbga yo'nalganda u bilan murakkab turklarni bajargan ko'plab do'stlardan uzoqlashishga majbur bo'lgan. Biroq 2017-yilning fevralida Xitoydagi teleshoulardan biri aktyorga kutilmagan sovg'a tayyorladi. Dastlab boshlovchi unga kaskadyorlar jamoasi ishtirokidagi video yo'llanmani namoyish qildi. Chan buni tomosha qilib, xotiralarga berilguniga qadar esa aktyorning ajoyib jamoasi uning ortiga bildirmay tizilib turib oldi. Ko'zlariga yosh kelgan aktyor beixtiyor orqasini o'girgan damda qadrdon do'stlarga ko'zi tushadi va ular bilan diydorlashadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.